Yemişki, Allayar ilanlar patşası Ağ ilan namiga nama bitti. Namanı yürekliyrak bir halfasiga berdi. Bor, Ağ ilan saltanatiga berib kel, dedi. Korkaman taksir, dedi halfa. Unda saltanat qaribiga tashlab qayt, uyog'iga navkarlar yetkazadi. Xalfa nomani qo'yniga soldi. Oq ilon qarorgohiga ravona bo'ldi. Qarorgoh vaqshmor qiblasidagi ilon qara degich sayxonlikda bo'ldi. Xalfa manzilga yetib keldi. Xalfa seskanib ketdi. Ilon qara g'ich-g'ich ilon bo'ldi. Barmoqday ilonlar, bilakday ilonlar, yo'g'on odam sonidagi ilonlar. Sariq ilon, kul rang ilon, qora ilon, ayniqsa tosh rangli chiporlari ko'p bo'ldi. Xalfa arosatda qoldi. Borishini da bilmadi, qaytishini da bilmadi. Hushi boshidan uchdi, badani jimirladi, peshonasidan terlar oqdi. Xalfa eson omon qaytishiga ko'zi yetmadi. Iziga da qaytmadi. Qandayda qaytadi? Pirning gapini ikkita qilib bo'ladimi? Yo o'lim, yo pirim. Xalfa ana shunday qat'iyat bilan oq ilon qarorgohiga yo'l oldi. Ilonlar to'lxondi. Ilonlar chiyilladi, ilonlar vishilladi. Yerdan go'dak bo'yi ko'tarildi. Buqog'ini shirdi, qop-qora boshlarini cho'zdi. Inson peshonasidan terlar quyilib bora berdi. Rangi da rang qolmadi. Oyoqlari o'zinikimi yo birovnikimi bilmadi. Jiqqa ter jelagi yelkalariga yopishdi. Inson qomatini tik tutib bora berdi. Ilonlar inson ko'rib bundayini ko'rmadi. Oq ilonday qudratli podshohi azim ustiga bostirib kelyapti-ya. Azali saltanatni oyoq osti qilyapti-ya. Do'q popsalarga pinagini da buzmaydi-ya. O'zi bor yo'g'i birov bo'lsa. Ilonlar chekindi. Ilonlar qarorgohlariga qarab qochdi. Inson bostirib bora berdi. Shunda katta tosh oldida yotmish bir nimaga ko'zi tushdi. Qolmish hushida boshidan uchdi. Yotmish nima bor yo'g'i qamchi o'rimiday keldi. Oppoq jundor bo'ldi. Bu podshohi azimning o'zlari bo'ldi. Inson to'xtadi. Podshohdan ko'z uzmadi. Qo'yniga qo'l soldi. Nomani o'zidan bir qadam oldin tashlamoqchi bo'ldi. Ammo qo'lini cho'zishdan qo'rqdi. Panjalarini ochdi. Shunda noma yerga tushdi. Inson izga qayrildi, yelkalarini qisdi, ohista-ohista odimladi. Nazarida podsho izdan kelayotganday bo'ldi. Og'iz ko'zlarini katta-katta ochdi. Ketiga qaradi. Yo'q. Podsho qimirlamay yotdi. Shunda inson ketiga qaramadi. O'qtay chopib qo'ya berdi. Oq ilon hukmona chiyilladi. O'z saltanatidagilarni qarorgohiga yig'di. Inson bir kelib o'rgandi bo'ldi. Endi kela beradi. Tinchlik bermaydi dedi. Ketamiz. Inson qadam bosmaydigan yerlarga ketamiz dedi. Jamiki qavmlarini ergashtirdi. O'zini Xo'jayi Pok daryo suviga tashladi. Undan Surxon daryo suviga o'tdi. Surxon daryodan suzib chiqib Zahartepaga o'rladi. Zahartepa oq ilon ko'ngliga o'tirmadi. Oq ilonlar tag'in yurish qildi. Bobo toqqa yo'l oldi. Bobo tog'ning Govurgon degan yerini makon etdi. Mana, ikki asr kim Bobo tog' ilonlar makoni bo'ldi. Ana shunday emish-emishlar Ollayor otini ilohiylashtirdi. Ollayor otini avliyolashtirdi. El Ollayor mozorini tevaragini devorlab oldi. El mozorni ziyoratgoh etdi. El yaxshi yomon kunlarda ana shu mozorga sig'inajak bo'ldi. Ollayor o'layotib nima deb vasiyat qilib edi? Ey farzandsizlar, mozorimga sig'ininglar, men sizlarga farzand beraman deb edimi?
Allayor o'limi oldidan qavmlariga mana bunday vasiyat qildi. Man o'sam ey jami mahrami ros, mani o'zga o'likdek qilmang ezos. Xasu xor ustiga tashlab tuting xor qilib mandek bahodin jismidan or. Bo'sag'a ustiga tashlang tanimni. Kafan aylang churuk pirohanimni. Manga hayf etmangizlar tutmag'on bo'z, agar chandiki mardum qilsalar so'z. Yuboring tez bora turg'on yo'limg'a, mabodo qolmagaysiz shumlig'img'a. Ko'zingizdan chiqormang qatrayi yosh, janozam orqasidan otingiz tosh. Oyog'imdan tutib sudrang lahatga. Oy momo mozor sig'indi. To'lib toshib sig'indi. Jon tani bilan sig'indi. Yod bo'lib qolmish nolasini naqorat qildi. Aylanayin sufi ola yor hazratim. Sadag'angiz ketayin hazratim. Bir umr qulingiz bo'layin hazratim. Menga shafqat qiling. Ko'pga bergan tirnoqni mendan da ayamang. Men sizga nima gunoh qilib edimki, meni munchalik xor zor qilasiz. Bilib bilmay ayb qilgan bo'lsam, aybimdan o'ting hazratim. Men bechoraga rahmingiz kelsin. Sufi olla yor hazratim. Ziyoratdan murod hosil bo'lmadi. Tabiatni to'lg'oq tutdi. To'lg'oqdan farzand tug'ildi. Farzand oti Navruz bo'ldi. Yurtimizga Navruz keldi. Subhi sodiq mahaldan sarrin-sarrin sabolar kesdi. Mayin-mayin sabolar kesdi. Sabolar tanlarni silab sipadi. Sabolar vujudlarni erkalab o'ynadi. Navruz olamga maysalardan gilamlar to'shadi. Boychechakdan sirg'alar taqdi. Navruz bundan 7000 yil muqaddam joriy etilmish quyosh yil oy kuni bilan barobar bino bo'ldi. Emishki, quyosh olamni bir yilda bir bor aylanadi. Shu aylanmish yo'lida 12 ta burjga ro'baro' keladi. Quyosh har burjni bir oy mobaynida aylanib o'tadi. Zulmat bilan ziyo teng bo'lmuş kunda xamal deya atalmish burjga yetib keladi. Quyosh ana shu xamal burji boshidan chiqmish kunda olam o'zgacha rang oladi. Olam bir boshqa bo'ladi. Taxmoraslar sulolasidan bo'lmish Jamshid podsho ana shu kunni Navruz deya atadi. Keyin Kayumars podsho bo'ldi. Kayumars Navruzni sharafladi. Navruzni ulug'ladi. Navruzni hayit qildi. Shu Navruz o'lik tirik ozod kun bo'ldi. Navruz asir tutqun ozod kun bo'ldi. Navruz qirg'in barot to'xtar kun bo'ldi. Navruz kina qudrat tarqar kun bo'ldi. Kayumars yil kunlari bilan oylarga nom berish uchun azm etdi. Yil joriy etish uchun jazm etdi. Kayumars tong saharda quyosh xamal burjining oldingi daqiqasiga kirmish kunni aniqladi. Olim ulamolarni yig'di. Yil hisob kitobini ana shu kundan boshlashni aytdi. Olim ulamolar rozi bo'ldi. Yil hisob kitobini aynan shu kundan boshlab joriy etdi. Emishki, olamda izid xudo ilk xudo bo'ldi. Ana shu ilk xudo nurdan quyosh yaratdi. Quyosh bilan yer u zaminni parvarish etdi. Izid xudo olamda 12 ta xaloskor farishta yaratdi. 4 ta farishtani osmon va falakni baloyi qazolardan asrash uchun yubordi. Baloyi qazolarni tog'lardan beri keltirmaslik uchun 4 ta xaloskor farishta jo'natdi. Qolmish 4 ta farishtani esa yer u zaminni baloyi qazolardan asrash uchun yubordi.
ana shu izit xudo quyosh nurlari barcha-barchaga barobar bo'lsin dedi. Shu bois quyosh o'z joyidan qo'zg'olsin dedi. Shunda quyosh xamal burji boshidan chiqib keldi. Zulmat bir bo'lak bo'ldi. Ziyo bir bo'lak bo'ldi. Kecha bilan kunduz ana shunday bino bo'ldi. Kayumars podsho 365 kun bo'lmiş bir yilni 30 kun 30 kundan 12 ta oyga bo'ldi. Keyin ana shu 12 ta oyni Izid podsho yubormiş 12 ta xaloskor farishta oti bilan atadi. El xalq balandparvoz chaqiriqlar deb o'tirmadi. Qarorlar deb o'tirmadi, shior da'vatlar deb o'tirmadi. E'lon afishalar deb o'tirmadi. El xalq o'z xohish irodasi bilan adir qirlarga sayillab chiqdi. Maysazor adirlarda doshqozonlar osildi. Ayollar ariq bo'ylaridan yalpiz o't terdi, kiyik o't terdi. Bilq-bilq qaynat turmush qozonlarga soldi. Qizlar qora qoshlar terdi. Dimoqlariga bosib-bosib iskadi. Quloqlariga taqdi. Qariyalar ko'zlariga boychechaklar to'tiyo etdi. Omonlik, omonlik deya shukrona aytdi. Qariyalar dilida Navruz bo'ldi. Qariyalar tilida Navruz bo'ldi. Inshaalloh Navruz bu yil seshanba kuni kelar bo'libdi-da, aqllar, dedi Umarxon ishon. Shunday, shunday, ma'qulladi mulla namoz. Navruz seshanbada kelar yil ochlik bo'lmaydi. Ochlik bo'ladi. Ertachi ekinlar yaxshi bo'ladi, noz ne'matlar da yaxshi bo'ladi. Aybi taqchilroq bo'ladi. Yomoni qon ko'p to'kiladi. El yurt orasidan rahm shafqat ko'tariladi. O'g'il otadan qaytadi, qiz onadan qaytadi, ayol erdan qaytadi. Podsholar taxtdan kula-kula bo'ladi. Yomonlik ko'payadi. Yog'in chochindan ayting. Yog'in chochin qor kam yog'adi, aqllar. Yil oxirida sel ko'p keladi. O'zi Navruz qaysi kun kelsa yil yaxshi bo'ladi, azizlar? Yakshanba kuni kelsa ko'p binoyi bo'ladi. O'lim yetimlar oz bo'ladi. Fisq fasod yomonlik kam bo'ladi. Navruz dushanba kuni kelsa-da yaxshi bo'ladi. Aybi bug'doy tanqis bo'ladi. Navruz chorshanbada kelsa, yil qimmatchilik bo'ladi. Qorin tomoq uchun qon to'kiladi. Fisq fasod, g'alamislik ko'p bo'ladi. Payshanbada kelsa, dardmandlik ko'p bo'ladi. Shu yili oy bilan kunda tutiladi deng. Shunday aqllar, shunday. Jumada kelsa, yomg'ir mo'l ko'l bo'ladi. Aybi qahraton sovuq bo'ladi. Navruz shanba kuni kelsa, o'g'ri muttahamlar yili bo'ladi. Mushtum zo'rlar yili bo'ladi. Inshaalloh, peshonada borini ko'ramiz. Inshaalloh, azizlar, inshaalloh, aqllar. Dasturxonlarda sumalak, halim, ko'k patir, ko'k somsa, ko'k oshi deya atalmış dori darmon taomlar bo'ldi. El chehrasi chechak bo'ldi. El ko'ngli ko'klam bo'ldi. El dili ohorli-ohorli tuyg'ular bilan to'ldi. Navruzchilar top-top bo'ldi. O'zi xush ko'rmish o'yinlar bilan mashg'ul bo'ldi. Dombira chalib doston aytmish nechov bo'ldi. Davra qurib doston eshitmish nechov bo'ldi. Oyoqlarini osmon qilib dorboz bo'lmish nechov bo'ldi. Oy momo qizaloqlar o'yinini tomosha qildi.
o'z qizaloqlik davrini yodladi. Mayus bo'ldi. Shunda qimmat momo keldi. Oy momoni qoralab o'tirdi. Hay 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 hay. Bolaning sadaqasi ketsang-a, dedi. Oy momo qimmat momoni ko'rib ko'rmaslikka oldi. Qimmat momo qizaloqlarga qarab o'tira berdi. Qimmat momolar har yurtda bo'ladi, har elda bo'ladi. Qayerda to'y maraka bo'ladi, o'sha yerda qimmat momolar bo'ladi. Qayerdan quyuq tutun chiqadi, o'sha yerda qimmat momolar bo'ladi. El qimmat momolarni to'y marakaga aytmaydi. Aytmasa aytmasin, qimmat momolar o'zlari kirib kela beradi. Indamaygina kirib kelib marakalarga qo'shiladi. Maraka ishlariga bosh suqadi. Maraka yumushlariga qo'l suqadi. Qimmat momolar el ichiga ana shundayin kirib oladilar-da, asl maqsadlariga o'tadilar. Qizaloqlar qo'g'irchoq-qo'g'irchoq o'ynadi. Mohchehra bolasini maysalar uzra yotqizdi. Bolasini beshikka beladi. Bolasi uzra enkaydi. Bolasini emizdi, bolasini allaladi. Alla, bubagim, alla yo, totli bubagim, alla yo. Qimmat momo yer ostidan oy momoga nazar soldi. Yurak bag'ring kuyib ketayotgandir, oy momo, dedi. Oy momo miq etmadi. Qimmat momolar birovlar muvaffaqiyatini ko'rsa, ichini ittirnaydi. O'z yog'iga o'zi qovuriladi. Jizg'anak bo'ladi, kuyib kul bo'ladi. Oqibat qildan qiyiq qidiradi. Qanday yo'l bilan bo'lsa-da, o'zgalar muvaffaqiyatini kamsitadi. O'zgalar muvaffaqiyatini yerga uradi. Mohchehra allalasa-da, bolasi uxlay bermadi. Yum ko'zingni, yum, dedi Mohchehra. Uxlamaysanmi? Uxlamaysanmi? Uxlamasang, sadqayi sarima. Hamsoya? Hu, hamsoya. Chaqaloqini yo'rgaklamish Muqaddas javob berdi. Hov, kim u bemahalda qichqirgan? Hay, sizmisiz, Mohchehra hamsoya? Men kim emish debman, dedi. Ana u injiqni uxlatolmay sarsonmanda. Hamsoya, dedi Mohchehra. Pichog'ingizni yuboring, picha beshik tebratib tursin. Men suvga borib kelayin, hamsoya. Pichog'im maktabga ketib edi, hamsoya. Bo'lmasa jonim bilan yuborar edim. Qimmat momo tizzasiga shapatilab vovaylo qildi. Uf, dedi. Farzandsizligi qursin, ha? Befarzandligi quribgina ketsin, ha? Oy momo rangi bo'sardi. Oy momo yuzini yerga egdi. Qimmat momolar yomonlardan xolis-xolis yuradi. Yomonlardan olis-olis yuradi. Yomonlarni ko'rsa qochadi. Yomonlar bilan xori quloqda yo'li qilib qolsa girdi kapalak bo'ladi. Shirin suxon bo'ladi. Shirin zabon bo'ladi. Qimmat momolar yaxshilar bilan ish bo'ladi. Yaxshilarga osiladi. Yaxshilarga sim taqadi. Yaxshilarni sassiq-sassiq gaplar bilan chimchilab-chimchilab oladi. Yaxshilarni zahar-zahar gaplar bilan o'yib-o'yib oladi. Yaxshilarda yaxshidan yaxshi fazilat nima? Xudo bermish yuksaklik nima? Xudo bermish ulug'lik nima? Qimmat momolar aynan ana shularni yo'qqa chiqarish payida bo'ladi. Masalan, pokdomon odam borasida nopok gap tarqatadi. Iflos odam, deydi. Donolar donosi borasida nodon gap tarqatadi. Picha kamroq, deydi. Haloldan halol odam borasida harom gap tarqatadi. Buzuq odam, deydi.
gapirgandan da g'oyat ustamonlik bilan gapiradi. Sodda dil qiyofada gapiradi. Beg'ubor dil qiyofada gapiradi. Yuzlari jon kuyarday bo'ladi, ko'zlari mehribonday bo'ladi. Qimmat momolar topib-topib gapiradi. Muqaddas chaqalog'i iyagiga barmog'ini nuqib-nuqib erkalatdi. Nuqib-nuqib suydi. Chu-chu-chu-chu-chu, shakar bobagim, novvat bobagim, chu-chu-chu-chu-chu. Iyagida chuqurchasida bor. Asal bobagimning chu-chu-chu-chu-chu. Xolangga qarab bir kul, kul.